Adinova, Igor Meki. Ahmacı. Diqqat, diqqat. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Bugun bizga bergan ma'lumotlarga qaraganda, keling ko'ramiz, davraga kirib kelishlarga soni lahzalari qoldi. Mana shunday go'zal lahzalarni samimiyat ila, sizlarni chiroyli va davomli guldiros olqishlar ostida. Keling ko'ramiz, davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Thank you.
Qodir bek birlarni munirahollari bir-birlariga mos ekan, qo'sha qari baxtli bo'lsin insonlari. Davramizda topilib qolsa bitta chiroyli va davomli guldiroz olqishlarini kelinkamiz uchun chalib qo'yinglar azizlar. Rahmat, salomat bo'linglar, olqishlagan qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin. Mana bugun oltin kuzning beg'iborligi qalblarga joylangan kuni 2023-yil sentyabr oyining 28-sinchi sanasida. Mahabbat va tarovatdan o'lkamiz davri qozongan Xo'ja Qul ota tantalarining majmuasida barchangizni xush ko'rdik qadamlarga hasanot. Inson hayoti umr yo'lining bosh mezoni taqdiri. Davramizga kela barkamol vakilni yoqimli tuhfa bilan siyladi. To'g'ri aytganda yurakda nish urgan sevgi vaqt o'tib yuzaga chiqdi va keng quloch yozdi. Bugun 2 yosh 2 qalb 2 kabutar. Kiyo bola Qodirbek kelinimiz Munirahollarini baxti va sog'lomlarini chiroyli qilib ochib berishim men mamnuniyat ila bu oqshomni e'tiborli mehmonlaridan edi mezbon desak ham ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz sababi kiyo bola Qodirbekni bobojonisi Durduqul bobomizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Durduqul bobo davraga yaqinroq kelasiz endi. Xonadon sohiblarini ham taklif qilamiz Zafarbek akamizni, Xayrulla akamizni ham. Min bulutni oq deb yuribman. Yuragingiz buncha oq ota, dunyosida o'ynab yuribman. Ko'nglim mangu yashil bog' ota, yolg'onlarga borgatmagansiz. Haqni izlab dilim dog' ota, rostin aytib qo'ydim bar-bir. Yuragimda ming yamoq ota, qaytkim kilar qishloqqa butkuli, buncha og'ir yashamoq ota, artolsaydim etigingizni, yer qattiqu. Ko'k yiroq ota o'pib yashar oyog'ingizni tuproq mendan baxtliroq ota assalomu alaykum assalomu alaykumlar uzoqdan yaqindan kelganlar 2 yosh qo'shilibdi qo'sha qarisin balali chaqali bo'lsin Uzak ömür görsün. Halakanı çeperdim. Yuran akşam. Hoş geldiler. Allah hakkı yuran açık.
Otaga itoat deydi Allohga ibodatga teng deyishadi. Rahmat. Durduqul bobo salomat bo'ling. Mana shu kuyov bola Nabirayiz Qodirbegim sizga o'xshab kelajakda pir badavlat bo'lib ko'p-ko'p farzand va nabira nabirlarga bosh bir buyurishini yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Durduqul bobomiz davramizda chiroyli qilib ochib betlari bugungi to'yimizni bugungi visol oqshomini boshlaymiz endi. Qalblari pok tuyg'iga to'lgani mehribonlar assalomu. Kimnidir suyib quchgani baxtiyorlar assalomu. Ko'z yoshga ixtiyor bermay boshqa ishqni toj etdik. Sururli damlarga yetdik. Baxtiyorlar assalomu. Bugun ne bir yaxshi niyatlar bilan Fayziyot ayyomizga kirib kelgan muhtaram do'stlar, aziz mehmonlar, barcha-barchangizga assalomu alaykum. Bugun davramizni boshidan to so'nggi qadar beg'ibor lahzalarga boy ayyom bo'ladi azizlar. Bugun tumanimizda o'zini uzoq yillik halol zarvorli mehnati bilan el yurt orasida obro' e'tiborga sazovor bo'lgan ikkala katta sulolalar, ya'ni kim Abdiyevlar hamda Munuriblar xonadonida bugun katta to'y, katta shodiyona. Bu kechamizni asosiy sababchidan biri bo'lgan kuyov bola Qodirbek kelinimiz Munuriblarni baxt va sol oqshomlarida bugun oqshomning latif lahzalarida siz kabi samimiy insonlar bilan ko'zimiz ko'zimizga tushib diydor ko'rishmaklikni niyat qilgan ekanmiz. Avvalambor mana shu niyatlarimiz azizlar ijobat bo'lsin. Har bir insonning o'ylagan, kuylagan yaxshi niyatlari albatta to'yxona bo'lsin. Bugun azizlar mavridi kelganda bir narsani aytib o'tish o'zimga joiz topdim. Payg'ambarimizning izn berishlaricha Qodirbek o'zi dunyoda uchta ilohi tuyg'i bilar ekan. Birinchisi islom bo'lsa, ikkinchisi Qur'on, uchinchisi muhabbat. Muhabbatning ilohi tuyg'i bo'lishiga sabab Qodirbek uni har bir balog'at yoshga yetgani ko'ngil yangilab turar ekan. Bu bilan nima demoqchiman? Mana shu sizlar qurdigan muhabbat qasrlari haqiqiy baxt misoli bo'lsin. Baxt va sog'lik oqshomlari yana bir bor muborak bo'lsin. Alloh inoyati bo'lmish farzlari voyaga yetganda ilohimlarning tengi topilsin. Ahli inoq bo'lsin xudo andlari ming yillik oqibat qadrini bilsin. Kuyov bo'lsa podsho bo'lsin, kellarimiz esa malika baxtli bir oila dunyoga kelsin. To'yga chorlab bizlarni xursand qilsangiz avvalo xudo. Sun il rozi bo'lsin. O'z niyatlarini pokiza niyatlari bilan qarshi olayotgan bugun Zafarbek akamizga, Gulshod opamizga, Abdiyevlar xonadoniga Munirxonga kelin muborak bo'lsin. Xayrulla akamizga, Gullola opamizga, Munirxonlar xonadoniga Qodirbek deya alpomishday kuyov muborak bo'lsin. Davron xalqimizga to'ylar muborak bo'lsin. Azizlar, men bugun qarab turibmanki, oqshom tun qo'yniga cho'kkan bir damda yaxshilar xayolli erta tong mahali oqshom qo'shiqlarini kuylagan insoni bu aziz insonga sharafdir pesha. Bugun siz bizni ko'nglimizdan xushnud qilish maqsadida viloyatimiz tanilgan, hammalaringizga ma'lum mashhur bo'lgan Olot xalqining ajabir jonkuyar ijodkori farzandi, ustozada san'atkorimiz, soz farvari, navozonda elning ustozada farzandi, o'zbek milliy qo'shiqchilik san'atini albatta san'atga xos dilbar navolariga bo'lgan yuksak bir e'tiqodi tufayli o'z sozi hamda ovozining chinakam bir sohibiga aynalib ulgurgani G'ulomjon Omonovdan chiroyli qo'shiqlarni kutib qolamiz. Sizlarga yoqimlishda xush kayfiyat tilab qolamiz. Keling, kirimizga esa o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Thank you.
فرصت يوق بمان يتينجا بو قنداي زمان در بو قنداي زمان خجين بو قنداي زماندر بو قنداي زمان ويدا إركك أماز خاطن خجين بو قنداي زماندر بو قنداي زمان أوازلي أوازسز خافز كفايدي تيجيجا ألمشتك جان بيرجن نيلي أوازلي أوازسز خافز كفايدي تيجيجا ألمشتك جان بيرجن نيلي خوش کرر ایچرلر مینه بو قنده زماندر بو قنده زمان ایالر خوش کرب ایچمق ده مینه بو قنده زماندر بو قنده زمان من بو دنیا ده سرگنم زیم
asla gül almam seningsiz bilsang agar menga bu olam güzeller zibonim ko'p bo'lsa ham mana bu dunyoda sevganim o'zing eng yaqin sirdoshim ko'magim o'zing mana bu dunyoda sevganim o'zing eng yaqin sirdoshim ko'magim o'zing Tog'laring aytganda yor-yor dunyo senga hech bo'lmasin tor O'rtoqlaring aytganda yor-yor dunyo senga hech bo'lmasin tor so'zlarimga bo'lgin vafodor so'zlarimga bo'lgin Bulbul siyor senga boqqanda
Yeah.
yurgandan bari